Akelek kanalımızda juda ko'p odamlar obunasiz kuzatyapti, ko'rib turibsiz, necha foiz odam obunasiz kuzatayotganini. Podpisatsiya qilib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, bizdan kelgan yangilik ma'lumotlar birinchilardan bo'lib sizlarga yetib boradi. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatayotgan obunachilar, akalar, aeroport Vnukovoda biz. Vnukovoda video juda ko'p qildik, lekin bir ashaddiy bir muxlisimiz Vnukovodan ko'rsating debdilar, o'shaning uchun yana bitta Vnukovodan video qilishga harakat qildik, keldik bugungi vaziyatlarni, holatlarni bilish uchun. Birinchi kommentariyada ko'k silkada bo'ladi, Yo'ldoshbek aviakassa, Telegram kanalimiz silkasi, adresimiz, telefon raqamlarimiz, yangiliklarimiz, aviabiletlarimiz o'sha yerda kuzatib olishingiz mumkin. Albatta birinchi kommentariyada ko'k silkada bo'ladi, bossangiz Telegram kanalimizga o'tadi, obuna bo'lib kuzatib olishingiz mumkin. Xullas, juda arzon narxda hozir chegaraga, Samaraga, tudabratni samolyotga biletlarimiz bor. Samaradan siz taksi olib chegaraga olib borib keladi. Undan tashqari O'zbekistonga bormoqchi bo'lganlar Pobeda aviakompaniyasi, bundan boshqa yana aviakompaniyalar Toshkentga, Samarqandga bez bagaj juda arzon narxlarda 16 mingdan 18 minggacha bo'lgan narxlarda borib kelsangiz ham bo'ladi. O'zbekistondan qaytishni narxlari ham rasa tushdi akalar. Bemalol telefon qilib shoshilib qoling, olib qoling biletlarni. Hozir aeroportga kiramiz. Aeroport ichidagi holatlarni bir qator sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Vaziyatlar qanaqa? Kelish ketish qanaqa bo'lyapti? Videoni tutmasdan kuzatib boringlar, like bosib, podreshka qilib, podreshka qo'yamiz akalar. Mana avtobusda kelsangiz ham bo'ladi. Ostanovka aeroport Vnukovoda tushasiz. Mana bu metroni znagi turibdi. Mana shu yerdan eskalatordan tushib, yer tagidan promoy kirib borsangiz ham bo'ladi. Yoki peshoxotdan o'tib borsangiz ham bo'ladi. Iloji bo'lsa birinchi etaj, ikkinchi etajdan kirmang, faqat dokumenti yo'qlar. Dokumenti borlarga baraban libojodan kirsangiz ham bo'laveradi. Dokumenti yo'qlar, iloji boricha mana shu yerda tagidan minus birdan kiring. Minus birdan deganimizni sababi eng kam hollarda melisa turadi. Yerda ham turmaydi emas, turadi, lekin birinchi, ikkinchi etajdagiday pastda yonmas. Kanalni kuzatib boringlar. Mana bu yerda metro Salyarovdan 911 avtobusda kelib, shunda orqa tarafida mana bu yerdan yer tagiga tushib ketasiz platformadan, mana shu yerdan kirib kelsangiz ham bo'ladi. Mana shu yer tagida o'rtasida metro ham bor. Metrodan chiqsangiz ham mana shu yer tagidan o'rtasidan chiqasiz. Podzemniy perekhod, mana shu yerdan to'g'ri borsangiz minus birdan kirib borasiz. Mana birinchi etajga kelsangiz, birinchi etaj mana kirish turibdi vход, yoki ikkinchi etaj dokumenti yo'qlar. Birinchi etajga vapsh kelmang, ikkinchi etajga ham kelmang, dokumenti yo'qlar. Agar taksida kelsangiz, mana bu yerga birinchi etajga keling. Kelib, beydan kirmang-ku. Mana peshoxot turibdi, peshoxotdan o'tasiz. Peshoxotdan o'tib mana bu kelasiz. Mana bu yerdan yer tagiga minus 1 ga kirib borasiz. Shunda mashina eskalatordan tushasiz, o'ng qo'lga, yana o'ng qo'lga to'g'ri minus 1 dan kirib borasiz. Mana o'ng qo'lga, сразу yana o'ng qo'lga to'g'ri minus 1 ga kirasiz. Xo'p, mana bu hozir ko'rsatib kelgan joyim. Metrodan o'rtasidan chiqasiz, mana shu yerdagini. Avtobusda kelsangiz, to'g'risidan. Xullas, mana shu yerdagidan to'g'ri boramiz. Metroda kelsangiz, mana aeroport Vnukovo, metrodan kelib, metrodan chiqasiz, mana shu yerda o'rtasidan chiqasiz. Chiqib olib, o'ng qo'lga qarab borasiz mana. To'g'ri terminallarga borasiz. Mana shu yerdan to'g'ri kiramiz, o'ng qo'lga qayrilamiz. Rengindan o'tish. Sumkalarni rengiga qo'yib o'tamiz. Mana akalar ko'rdilaringmi, minus 1 da bitta akalarimiz yo'q. Kelib, mana bu eskalatordan chiqsangiz ko'proq papal bo'lishingiz mumkin. Mana bu yerda mana bu birinchi lift bor. Bu liftdan chiqmang-ku, buni orqasiga boring, yana bitta lift bor. Mana. Endi havo yo'llaridan uchmoqchi bo'lsangiz, qidirib yurmaysiz. Orqasidagi ikkinchi liftdan chiqsangiz, to'g'ri ro'parasidan chiqasiz havo yo'llarini. Mashin liftga kirib, mana ikkinchi etajni bosasiz, ikkinchidan chiqib to'g'ri ro'parasidan chiqasiz havo yo'llarini. Qidirib yurmaysiz. Akalar, ushbu o'rinda sizlarga bir ma'lumotni yetkazib o'tmoqchiman. Like bosib ko'proq tarqatinglar, ko'proq odamlarga yetib borsin mana shu video. Juda ko'pchilik murojaat qilyapti, ya'ni O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikistondan kelayotganlar uchun aytib o'tmoqchiman. Ko'p telefon bo'lyapti, mana shunaqa holatlarda ko'p savollar berishyapti telefon qilib, o'shaning uchun aytib o'tishni o'rinli deb bildim. Iloji boricha
O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikistondan kelayotganlar dokumenti joyida yurgan, zo'r yurganlar bezmammo kirib kelyapti. Hech qanaqa problema yo'q. Nima demoqchiman? O'zbekistondanmi, Qirg'izistondanmi, Tojikistondanmi qaydan kelsangiz ham, o'zimizda o'sha O'zbekistonda ham misol aeroportda rossiyski sim karta beradi yoki ba'zi birovlarni o'zini ham sim kartasi bor. Sim kartaga pul solib, sim kartani ishlatib, telefonlarni zaryadini to'ldirib olishingizni tavsiya qilaman. I telefondagi gadjetlarni har qanaqa diniy narsalar, ma'ruzalar, i Telegram kanallarida bo'lsa yoki YouTube kanallarida bo'lsa tozalab kelishingizni tavsiya qilaman. Telefonlar ham ko'p ba'zi hollarda tekshirilyapti, ba'zi hollarda yo'q. I kimnidir qanaqadir narusheniyasi bo'lsa, oldin bir deport yoki zapret vdvorenie qilishga asos bo'lsa, aeroportdan qaytarishda уже siz Moskvaga, Rossiyaga uchib keldingizmi? Neturalkada qolib ketasiz. Endi sizga na suv beradi, na ovqat beradi, na boshqa beradi. To'g'ri, postanovleniya chiqarib, qog'oz qilib, qo'l qo'ydirib, sizni obratni jo'natib yuborgungacha bir sutka yoki 2 sutka ham qolib ketishingiz mumkin. O'shaning uchun aytib o'tmoqchiman, telefonni zaryadini to'ldirib, o'sha rossiyski bitta ishlaydigan sim kartani qo'yib olsangiz, puli bilan birga, agarda siz tezda o'sha yerda masalan, halon Rossiyada tanish bilishi bor, telefon qilib, mana mana shunaqa bo'ldi, aeroportda turibman, mana qaytarib olmoqchi ekan desangiz, kimlarnidir o'sha yerda postanovleniya chiqargandan keyin ham ko'proq muddat qolib ketishi mumkin, ba'zi bir obratni reyslarni pustoyini kutib o'tirishi mumkin. O'zlari qaytarib olishigacha ancha vaqt ketishi mumkin. O'shanga bironta tanish bilishingiz bo'lsa, Rossiyada sizda telefon bor, telefon qilasiz, sirasi sizga bilet olib, u shart tashab olsa, o'sha reysda sizni sirasi obratga uchirib olishadi. I sarson bo'lmaysiz. Neturalkada och nahor qolib ketib, unaqa sarsongarchiliklar bo'lmaydi. Ushbu videoni ko'proq podlisa qilib tarqatib qo'yamiz. Muammo yo'q. Dokument bilan yurgan, kartalojni yurganlar muammosiz kirib kelyapti. Hech qanaqa vahima yo'q. Prosta mana shu narsani sizlarga aytib o'tishdim, urinli deb bildim. Ko'proq like bosib videoni tarqatib qo'yasizlar. Mana liftdan chiqishingizga 51 dan 60 gacha stoyka va u stoykana mana shu hisoblanadi. 57 dan 60 gacha 32 ga 8 bagajligi registratsiya bo'ladi. 55 dan 51 gacha havo yo'llarining 23 ga 5 bagajligi barcha napravleniyaga registratsiya bo'ladi. 32 ga 8 lik tugadi registratsiya. Uchib ketib bo'ldi. Mana bu yoqda mana Urganchga registratsiya ketyapti. Mana Urganchga registratsiya ketyapti. 23 ga 5 bagajligi Toshkentdan boshlab boshqa napravleniyagacha 23 ga 5 bagajligi havo yo'llarini 54 dan 51 gacha bo'lgan stoykada bo'ladi. 32 ga 8 lik 57 dan 60 gacha bo'lgan stoykada bo'ladi. Mana Urganchga registratsiya ketyapti. Zona kontrolga o'sha havo yo'llariga bagaj topshirish holatingizga shuni chap qo'lingizga i o'ng qo'lingizga qayrilasiz. Zelenoy koridorda hozir ko'rsatib o'taman. Bagajni topshirib kelishingizga mana o'ng qo'lga qarab, mana bu zelenoy koridor, mana shu yerga kirib ketasiz. Yuterga doim istan chiqmasin. Yuter 71 dan 76 gacha Dushanbega, Tojikistonga va mana hozir Buxoroga ham registratsiya ketyapti. Yuter Tojikistonga, Dushanbega va O'zbekiston Buxoro, Farg'ona, Toshkent, Samarqand, Pastyanda mana shu 71 dan 76 gacha stoykada registratsiya bo'ladi. Mana shu 71-chi stoykani ro'parasida zelenoy koridor bor. Akalar mana aeroportni o'rtasida birinchi etajda kelganlarni kutib olishga kelsalaring bo'ladi. Uniku aeroportida reyslar ko'payib, konkurentlar ko'payib, yaxshi bo'ldi. U yoqdan qaytishtiriz. Biletlari ancha tushib ketdi. 11-12 ming gacha ham tushib ketdi. Bez bagaj, bagaj bilan 13-14, vabshe cho'tki narxlarda chiqyapti. Mana odamlar kelyaptimi deb savol berayotganlar, mana shu yerda mana O'zbekistonlik, Tojikistonlik birovlarimiz ham bor. O'sha tanish bilishini kutib olgani kelgan, mana turishibdi. Mana bu yerda reysni ko'rib olsangiz bo'ladi. Qayerdan uchib kelyapti, nechida uchib keladi, qaysi reys, zadeshka bo'ldimi, yo'qmi? Hammasini ko'rib olsangiz bo'ladi. Mana o'zbek, tojik birodarlarimiz bilan kutib o'tirishibdi. Kelishyapti yo'qdan ham odamlar. Narushengasi yo'q. Tekis yurganlar chot kirib kelyapti hammas. Akalar mana odamlarning gajumligini qaranglar. Nimayadir va pishi ko'p ketayotganlar bugun. Mana bu yerda Termiz, Surxondaryolik bratlar bormi? Mana Termizga registratsiya boshlandi. Hozir start berildi mana.
termiz azimut 25 bagaj oshiqcha 1 kilo 500 rubl mana bu yerda qarshiga start berilyapti mana azimut bu ham 105-inchi stoka 25 bagaj qarshiniki 400 rubl 1 kilo oshiqchasi termizniki 500 rubl 1 kilo oshiqchasi mana 109-110 da termizga azimut bu yoqda 105 da qarshiga start verildi mana registratsiya boshlandi mana odamlar nayrmanlik bo'lib qoldi mana bu tarafta qanot sharqda registratsiya bo'ladi bugun kechqurun 12:35 da reys bor toshkentga qanotchaq 116 dan 120 gacha bo'lgan stokada registratsiya bo'ladi mana qanotchaqda ham uje odamlar kelib o'lishgan mana turishibdi ko'pchilik bor qanot sharqda ham bugun pabeda 132-135 gacha stokada aeroportda eng oxir tarafida samarqandga registratsiya tugadi mana kech qolib kelganlar yugurib o'tib ketyapti toshkentga ham pabeda mana shu yerda bo'ladi yoki buni orqa tarafidagi stokada bo'ladi o'shga ham bor qirg'izistonga ham qo'ygan pabeda bilasizlar qirg'izistonlik birodarlarimiz uchun akalar ozgina bo'lsa ham sizlarga yangilik ulashdik degan niyatda biz birinchi kommentariyada ko'k silkada bo'ladi telegram kanalimiz silkasi yo'ldoshbek aviakassa albatta o'tib obuna bo'ling like bosib videoni podrisa qilib qo'yamiz yana qanaqa savollar qiziqtirayotgan bo'lsa sizlarni kommentariyada qoldirsalaring o'shandan kelib chiqib biz yana videorolik qilib sizlarga yangiliklarni yetkazishda davom etamiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar o'zlaringni ehtiyot qilinglar akalar patishkada bo'lamiz.